Kelin, imillamasdan tez tez qiling, 2 soat bo'ldi. Voy voy, Ozodjon, shunaqa sekin, yuraklarim siqilib ketadi. Haqiqatdan ham. Sezdinglar. Shu urushay deyman, haydab yuboray deyman. Просто onam aytgan qizda. San og'zimdan urma, nima etdim man Yo'q, senga? man просто aldanganman vaqtida. Kim aldagan seni? Bir ajoyib ayol. Kim? Otamni xotinlari. Shunaqa kinnalagan. Ey, aqlli qiz, shunaqa chiroyli, shunaqangi xushbichim qiz, o'g'lim, shunga uylan, iltimos degan. Baraka topasan. O'g'lim, shunga uylanasan, ha, degan. Xo'p-da, bo'ldi, nima shuncha gap gapirasan? Ya man просто boshqasiga uylanmoqchi bo'lganman. Mayda chuyda bahona qilgan o'sha ayol. Там наколка si bor ekan, San ichar ekan. jinnimisan san, bolam? Qara, tez qimirlardi зато diskotekada Bor yo'q, ko'rmagansiz. bor yo'q, nima etdim man senga? Qarang, lekin vaqtni qaytarib olib kelsa bo'ladi. Char. Kelin, bemalol ishingizni ko'ring, hop, xohlasangiz qilmang. Дурак.